Qaranglar yigitimiz sovuqqonligini. Qanday ajoyib juftlik. Ammo u rostdan ham kim o'zi? Yaxshiyamki, hammani faqat Aleksiyani yigiti borligi qiziqtiradi. Ana u soxta tabassumini ko'rdingmi o'zi? Ha. Bir marta ha desang, bas. Ha. Bilganimdek, Aleksiya jamoat oldida o'zini yuvvosh mushukchadek tutadi. Ammo o'zi qolganda xuddi iblis kabi. Yana ko'proq birga bo'lishimiz mumkin deb o'yladim. Rad etaman. Bu qiz rostdan ham odam bodam emas. Haqiqiy o'lim mashinasi. Sizlar hali ham uchrashyapsizlarmi? Shuni bilmoqchi edim. Biz u bilan ajrashganmiz. Sid bilan do'stlashgandik. Shunaqami? Ikkalanglarni olinglar, hech narsa bo'lmaganidan juda xursandman. Judayam yaxshi. Yordam bera olganimdan xursandman.